etayotgan zararını kemaytirish maqsadida Qashqadaryo viloyatida toza havo oyligi o'tkazilyapti. Jarayonlarda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari, tegishli tashkilotlar vakillari bilan hamkorlikda avtosaroy, bekat va ko'chalarda nazorat tadbirlarini tashkil etishyapti. Ushbu tadbir joriy yilning 10-avgust kunidan 10-sentyabr kunigacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. Ayni vaqtda toza havo tadbiri bo'yicha muntazam yo'l patrul xizmati maskanlarida transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazishda hamda harakatlanayotgan transport vositalari maxsus tekshiruvdan o'tkazilib, ekologik nosozlik topilgan transport vositalari haydovchilariga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy choralar ko'rilmoqda. Tadbir davomida viloyat, tuman, shaharlarning markaziy ko'chalarida benzin, dizel, suyultirilgan va siqilgan gaz yoqilg'isida harakatlanayotgan avtotransport vositalari atmosfera havosiga tashlanayotgan zararli gazlar miqdori maxsus gaz analizator apparati yordamida o'lchanib, texnik nosozlik topilgan transport vositalari haydovchilariga tegishli choralar ko'rilib, nosozlik bartaraf etilmaguncha avtotransport vositalari foydalanishi taqiqlanadi. Malakali mutaxassislar tomonidan avtotransport vositalaridan atmosfera havosiga chiqayotgan is gazlari va zararli tutun miqdori o'lchash uskunalari orqali tekshirilib, ekologik nosoz deb topilgan avtomashina haydovchilariga nisbatan tegishli tartibda chora ko'rilmoqda.